Prezidentimizning yurak qon tomir kasalliklarining oldini olish va davolash sifatini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazining hududiy filiallarida kardiologiya yo'nalishida yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari turini bosqichma-bosqich 15 turdan 35 turgacha oshirish vazifasi belgilab berilgandi. Buning samarasi o'laroq respublikamizning chekka hududlarida ham murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. Surxondaryo viloyatida Rossiya shifokorlar ishtirokida o'tkazilgan jarrohlik amaliyotlari haqida muxbirimiz lavhasida tanishing. Shifokorlarning ta'kidlashicha, hozirgi kunda yurakning qon tomirlari zararlanishi oqibatida yuzaga keladigan kasalliklar va yurakning tug'ma va ortirilgan nuqsonlarini endovaskulyar usulda, ya'ni tomir orqali davolash juda qulay va samarali hisoblanar ekan, ammo buning uchun bajariladigan operatsiyalar juda murakkab bo'lib, yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishni talab qiladi. Bir necha yillar avval bunday murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish uchun fuqarolarimiz katta mablag'lar sarflab xorijiy davlatlarga borib kelishgan bo'lsa, bugun tibbiyot sohasidagi samarali hodlar yaratib berilgan imkoniyatlar va shart-sharoitlar bois hududlarda ham shunday operatsiyalar o'tkazilmoqda. Shuni alohida qayd etishim kerak, bu markazdagi mavjud shart-sharoitlar, yangi va zamonaviy uskunalar yurak qon tomir kasalliklaridagi har qanday jarrohlik amaliyotini xavfsiz va samarali o'tkazishga imkon beradi. Surxondaryo viloyati kardiologiya markazida ham yurakning barcha yuqori texnologik operatsiyalari amalga oshirib kelinmoqda. E'tiborli jihati, bunday operatsiyalar nafaqat respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining malakali shifokorlari, hatto xorijiy mutaxassislarni taklif qilgan holda mahalliy shifokorlarning bevosita ishtiroki va hamkorligida o'tkazilmoqda. Shifokorlarga kattadan katta rahmat. Buni kecha men shu operatsiya qilishdi, hayotga qaytdim. Monitordan ko'rib turdim, qayerdan boryapti, yuraklarimda urishini ko'rib turdim, davleniyam hammasi, qon bosimlarimni ko'rib turib, 16 minutda men operatsiyadan chiqdim. Qizimni jarrohlik amaliyot kuni tug'ilgan vaqti yurak parogi bilan tug'ilgan edi. Men bu kunda 11 yil kutdim. Bugun mana shu jarrohlik amaliyotini o'tkazyapti. Men shu prezidentimga, xalqimga ko'pdan ko'p minnatdorchilik bildirmoqchiman. Mana shunday sharoit yaratib qo'ygan uchun. Bu jarrohlik amaliyotiga mablag' yig'ish biz uchun juda ham qiyin edi. Kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlayotgan davlatimizga tashakkur aytaman. Surxondaryo viloyati delegatsiyasining Rossiya Federatsiyasiga amalga oshirilgan tashrifi jarayonida Novosibirsk shahridagi yurak qon tomir jarrohlik markazlari bilan 5 yillik memorandum imzolangandi. Bugun aynan mana shu memorandum doirasida rossiyalik shifokorlar 12-14 may kunlari Termiz shahrida o'tadigan 26-chi respublika ilmiy amaliy anjumanida ishtirok etish va murakkab jarrohlik operatsiyalarini o'tkazish uchun Surxondaryoga kelishdi. На основании заключенного меморандума imzolangan memorandum asosida rejali ish olib boryapmiz. Shu yerning o'zida endovaskulyar va invaziv usulida, ya'ni kichkina teshik orqali yurak qon tomirlarining murakkab jarrohlik amaliyotini o'tkazmoqdamiz. Bu turdagi jarrohlik amaliyotidan so'ng bemorlar, ayniqsa bolalarning ahvoli tezroq yaxshilanib, qisqa fursatda odatdagi hayot tarziga moslashishlari oson kechadi. Yaratilgan imkoniyatlar, xorijiy mutaxassis shifokorlar bilan yo'lga qo'yilgan hamkorlik olib borilgan doimiy izlanishlar bugun Surxondaryo viloyatida ham yurak tomirlarini angioplastika qilish, stentlash, tug'ma yurak nuqsonlarining barcha turlarini invaziv usulda, ya'ni qon tomirlari orqali yopish, yurakning murakkab artemiyalari jarrohlik usulida davolash kabi murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish yo'lga qo'yildi. 20 ga yaqin 5 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan bemorlar ro'yxatga olinib tayyorlandi. Bularni asosiy qismi ijtimoiy muhtoj qatlam bo'lgani uchun prezidentimiz topshiriqlari bilan bular bepul tarzda amalga oshiriladi. Hozirgi kunda respublikamizda chekka hududlarida ham murakkab jarrohlik amaliyotlari, ayniqsa mana yurak tug'ma nuqsonlariga o'xshagan murakkab turlari bepul amalga oshirilishi bu xalqimiz uchun juda quvonchli hol. Salomatligi joyida bo'lgan insondagina hayotga, yashashga bo'lgan ishtiyoq baland bo'ladi. O'z kelajagi haqida chiroyli orzular qiladi, rejalar tuzadi. Bugun sog'lik ataluvchi mana shunday bebaho ne'matning ehtiyojmand insonlarga taqdim etilishi borasida olib borilayotgan samarali ishlarning o'ziyoq inson qadri uchun tamoyilning amaldagi ifodasi deyish mumkin.